skillful. Salam alaikum. My name is Petri Raivo. I'm a president of Karelia University of Applied Sciences. Mening ismim Petri Raivo. Men Karelia Amaliy Fanlar Universiteti prezidentiman. Taxminan 2 yil oldin biz bu jarayonni to'liq hajmda va juda tez sur'atda boshlagan edik. Bu 60 ta xalqaro Nordik universitetlari va Karelia Amaliy Fanlar Universiteti bilan strategik hamkorlikning bir natijasidir. Biz Nordik Amaliy Fanlar Universitetining O'zbekistoncha versiyasini yaratishga harakat qilyapmiz. Buni 3 ta darajali dasturlarni birlashtirish yo'li bilan amalga oshiramiz. Shuningdek, biz bu yerda Amaliy Fanlar Universitetiga xos bo'lgan ba'zi rivojlantirish ishlarini ham bajarmoqdamiz. Masalan, universitet atrofida kompaniyalarning sanoat markazini yaratish shular jumlasidandir. Biz bunday ishlarni birgalikda amalga oshiramiz va umid qilamizki, O'zbekistondagi boshqa universitetlar uchun ham mana shunday showroomlar O'zbekistonning istiqboli va kelajagini ta'minlashga yordam beradi. Men O'zbekistonni juda yaxshi ko'raman. Buni aytib o'tish juda oson, lekin men tarix va geografiyaga asoslanib mana shu fikrni bildirmoqdaman. Ipak yo'li mamlakati bo'lmuş O'zbekistonga tashrif buyurish men uchun doim sevimli ishdir. Bu yerda ko'rib zavqlanish mumkin bo'lgan narsalar ham juda ko'p. Masalan, madaniyat tarixiy meros, taomlar madaniyati, hunarmandchilik va betakror san'atingiz menda juda yaxshi taassurot qoldirgan. Bu yerda har doim faqat mehmondo'st odamlarni uchrataman. Imkon qadar tezroq va imkon qadar uzoq vaqt davomida bu yerda bo'lishdan g'oyatda mamnunman. Really take can really treat their guests nicely. So I'm happy to be there as soon and as much as possible. We have two simulation areas and two debriefing rooms and one big control room in the middle. And our nurse students comes here every semester and teachers has made very good scenarios. Har xil ssenariylar asosida bu simulator xonalarimizda vaziyatlar boshdan o'tkazishi mumkin va bu narsa intensiv ravishda hamshiralik kurslarini o'rganishga juda ham yordam beradi. Bu yerda nafaqat talabalar, balki mutaxassislar o'z sohasida ishlayotgan odamlar ham malakasini oshirish uchun kelib, ta'limini olish mumkin. Bundan tashqari, innovatsion jihozlanganligi, xonalarni kameralar yoki bo'lmasa ma'lumot yetkazib berish vositalari borligi sababli ish joyidan bo'ladim, ya'ni ishxonasidan kelmagan holatda yoki uydan turib bemalol bu yerdagi talabalar bilan bir xil darslarni qabul qilish mumkin. Working places or at homes. Men o'zim Helsinki'de yashashimga qaramasdan, nursing hamshiralik ishida o'qishni juda yaxshi ko'rganligim uchun Helsinki'de Koreyadagi o'qishga keldim. Xuddi do'stim kabi men ham fizioterapiyada o'qishni juda ham xohlaganligim uchun Koreyada talaba sifatida o'qishni olganman. Men Koreyada o'qishimdan juda ham mamnunman. Professor o'qituvchilarni berayotgan ta'limi meni juda ham qoniqtirmoqda. Bu yerdagi infrastruktura, jihozlanish va innovatsiyalar juda ham sifatli ta'lim berishimga yordam beryapti. Yo, men samaa meyda mita Sonya sana. Ya, siz men g'ansi yillatdan siz aytma aytdi. Tug'ilgan joyim Helsinki bo'lishiga qaramasdan, Koreyaga o'qishga kelganimdan afsuslanmayman. Bu yerdagi juda ham ajoyib sifatli ta'limdan men o'zimni rivojlanayotganligini his qilyapman va bu to'g'ri tanlov bo'lganiga aminman. Istarsi, hen myös opiskelun ohelle. Että on tykännyt kyllä. If I remember the right the number we have them at the moment
Agar aniq raqamni eslasam, hozir bizda faqat 5-tasi bor. Talabalar kabi o'qishadi. Bugungi kunga qadar ular xalqaro biznes darajasiga hujjat topshirishgan. Menimcha, ularning ko'pchiligidan fikrlarim bor. Ular bu yerda bo'lishni, o'qishni, o'qituvchilarini yaxshi ko'radilar. Albatta, talabalar o'rganish asoslariga ega. Lekin ular juda farqli bo'lgani uchun bizda ba'zi qiyinchiliklar mavjud. Ammo bizning o'qituvchilarimiz, ayniqsa xalqaro biznes vakillari, xalqaro tadbirlarda ancha katta tajribaga ega. Va umid qilamanki, bu kurs muvaffaqiyatli bo'ladi. Example for that, yeah. I would say that the main challenges are related with the migration, the kind of. Men asosiy qiyinchiliklar mamlakatga kelayotganini aytdim. Menimcha, chet ellik talabalar bu yerga kelganlarida ular guruhlarga kirib ketishadi. Ammo ba'zida mamlakatga kelish qiyin kechadi. Ruxsat olish uchun uzoq vaqt ketadi va protseduralar biroz murakkab. Aytishim kerakki, bu asosiy qiyinchiliklar. Lekin mening fikrimcha, xalqaro talabalar bu yerda juda yaxshi ishlamoqda. To my mind, the international students they kind of cope very well here. I think that sometimes there are differences in how good people speak English. Menimcha, ba'zida odamlar ingliz tilini qanchalik yaxshi bilishida farq bor. Menimcha, bu ingliz tilida o'qish imkoniyatiga ega bo'lish uchun ta'kidlanishi kerak bo'lgan muhim narsalardan biridir. Boshqa tomondan, Finlandiya talabalari ham, xalqaro talabalar ham bir guruhda ishlashlari uchun guruhlarni aralashtirish juda muhimdir. Chunki o'ylaymanki, bu holda ular bir-biridan ko'p narsani o'rganishlari va o'qishlarida bir-birlarini qo'llab-quvvatlashlari mumkin. Finlandiyada mustaqil darslar bor va menimcha ba'zida bu biroz boshqacha bo'lishi mumkin. Talabalar guruhda ko'p ishlarni bajaradilar. Ulardan ba'zilari nimanidir o'rganishlari kerak, boshqalari esa buni juda yaxshi bilishadi. Bu guruh a'zolari bir-birlaridan nimanidir o'rganishlari mumkinligini anglatadi. Ish jarayonida biznes hamkorlar bilan yaxshi muloqotda bo'lish zarur deb o'ylayman. Shuni alohida ta'kidlamoqchimanki, misol uchun, bugun tushdan keyin biz seminar o'tkazmoqdamiz. Unda biz xalqaro talabalarimizni, ish hamkorlarimizni va o'qituvchilarimizni hamkorlikda aniq tashabbuslarni yaratishga taklif qildik. Va bizning universitet bu yerda eng yaxshisidir. And I think our university is here the best. I would say that. Shuni ham aytmoqchimanki, o'quvchiga e'tibor qaratish bizning kuchli tomonlarimizdan biridir. Shunday qilib, o'quvchi o'quv jarayonining markazida bo'lganlardan biridir. Shu tariqa u egasiga aylanadi. Bu esa ko'nikmalarni rivojlantirishga ilhomlantiradi. Shuningdek, bilim almashishni osonlashtiradi. Axir talabalar tashabbuskorlik, mas'uliyat, ijodkorlik, xushmuomalalik barcha turdagi ko'nikmalarni o'rganadi. Va bu bizning talabalarga taqdim eta oladigan katta kuchimizdir. I agree with Ola and Lisa. Men Ola va Lisa bildirgan fikrlarga qo'shilaman. Finlandiyada o'qitish teng huquqlidir. Ya'ni o'qituvchilar ham, talabalar ham ko'p ishlaydi. Bizda juda yaxshi o'qituvchilar bor va biz o'quvchilarimizga juda g'amxo'rlik qilamiz. Muammolaringiz bo'lsa, yordam kerak bo'lsa, bizda doimo sizga yordam beradigan va yo'l yo'riq ko'rsatadigan odam bor. Yes. So the community, I would say. Yil mobaynida Qo'qon universitetining moliya yo'nalishi talabasi sifatida o'qidim va yakuniy yilimni 4-yilimni Finlandiyada o'qishga qaror qildim va Koreliya ma'rifat fanlar universitetining xalqaro biznes yo'nalishiga hujjatlarimni topshirdim va bu yerda hozirda o'qishni davom ettirmoqdaman. Bu yerda o'zbek talabalari dastlab 7 kishi edik, hozirda 4 kishi qoldi. Qolganlar o'z o'qishini, o'z maqsadlarini yakunlagan holda O'zbekistonga qaytishdi. Finlandiya ta'limining yutuqlaridan biri bu talabalarni real case'lar, ya'ni hozir
Aynı vaqtda bo'layotgan jarayon bilan birdaniga tanishib, bilim olishi va undan tashqari uni amaliyotda bevosita qo'llay olishi hech qanday to'siqlarsiz qo'llay olishdadir. Agar siz sanoat yo'nalishida o'qiydigan bo'lsangiz, qo'lingizdagi loyihalar, qanaqadir dasturlar bo'ladimi yoki qurilmalar bo'ladimi? Bu narsa albatta siz kelajakda borib ishlashingiz mumkin bo'lgan zavod, fabrika yoki qaysidir biznes sohalarida deyarli bir xil holatda amalga oshiriladi. Ya'ni siz dars olish jarayonidagi olgan bilimlaringiz hech qachon sizda amaliyotda begonalik hissini uyg'otmaydi. Ya'ni amaliyotda yana boshqatdan o'rganish shart emas. Bir vaqtni o'zida o'qish bilan birgalikda siz korxonalarda o'zingizni amaliyotingizni o'tashingiz mumkin va bu amaliyotlar doirasida siz kelajakda ish topib ketishingiz yoki bo'lmasa o'z ilmiy ishingizni haqiqiy real loyihaga aylantirishingiz mumkin va buni amaliyotga tatbiq qila olasiz. Men bir nechta do'stlarim bor, hozirgi kunda Ivari Monenin biznes guruhiga tegishli bo'lgan Scampol kompaniyasida o'zining marketing loyihasini amalga oshiryapti va bu o'zbek talabalarini undan tashqari kelajakdagi o'zbek ta'lim tizimini katta bir yutug'i deb hisoblayman. Kelajakda Finlandiyadagi ta'limni olib, bu yerdagi xalqaro standartlarga javob beradigan kadr bo'lib O'zbekistonga qaytib, davlatimiz rivojlanishiga o'z hissamni qo'shishga harakat qilaman.